Uyni ichida duş va hammom qilish joizmi? Hammomlar shaytonni uy deb eshitganman. Yo, bunga zarurat bor. Agar zarurat bo'lsa qilsa bo'laveradi. Chunki hammom bu pokiza joy hisoblanadi. Rasululloh alayhis solom hammomlaringizga bavul qilmanglar. Chunki u mu'minda nima? Pokizalanadigan joyi deganlar. Endi zarurat bo'lsa shunga. Hozir endi ko'p kuyov bolalar uchun uyni ichiga qilib olyapti ekan. Uyni ichiga qilib olyapti ekan hammom dushini hech kim halol bermasin deb. Shoshilib qolganda. Mayli-yu, lekin zarurat bo'lsa qilish kerak. Endi uyni ichiga hammom, tualet, hojatxona qilib bo'lmaydi desak, bu dumlar nima bo'ladi? Hozir bu yerda patvoni berib yuborsak, mana zapis ketyapti. Ertaga hamma kanalda turibmiz-ku. Qishayib. Yangi patvo chiqibdi. Nimamish? Qilib bo'lmasa ekan, uyni ichiga hammom, hojatxona qilib bo'lmasa ekan, qilsa bo'laveradi. Eshikni deb nima yopganingizdan keyin u boshqa xona, bu boshqa xona bo'ladi. O'rtada to'siq bor-ku, to'g'rimi? To'siq bo'lmasa boshqa gap. O'rtada to'siq bo'lgandan keyin u boshqa xona hukmida, bu boshqa xona hukmida. O'sha misol uchun mana shu joyda namoz o'qiyapsiz, mana shu xonada namoz o'qiyapsiz. Bu joyda eshik bor. Eshikni shuni olsangiz hojatxona aqdi. Bu xonada namoz o'qisa bo'ladi, desa bo'ladi. O'rtada to'silgan bo'lsa bo'laveradi. Lekin o'rta ochiq bo'lsa bo'lmaydi. O'rta ochiq bo'lsa bu xona ham bu hojatxonaga qo'shilib qoladi hukm. O'rta bekor bo'lgandan keyin, o'rtalar to'siq bo'lgandan keyin hech zarar yo'q. Hech zarar yo'q. Bir vaqtlar bitta gapni aytuvdik, keyin uni xato ekan, shuni ham aytib o'tib ketaylik. Mana kanalizatsiya masalasi. Hojatxona bilan oshxonani kanalizatsiyasini bitta qilsa bo'ladimi, yo'qmi degan masala. O'sha mahal yo'q, alohida qilish kerak deding. Endi zarurat bo'lsa buni ham bitta qilsa bo'lar ekan. Musulmonlar idorasining fatvosi ham bor ekan. Mana ko'p qavatli uylar quriladi, to'g'rimi? Ko'p qavatli uylar, ayniqsa mana oxirgi yillarda juda ham ko'p qurilyapti hozir. Dum-dum. Bitta joydan o'tib kelsangiz, 3 kundan keyin qaysingiz 9 etasi bino turadi. Bir pasda qurib yuborishyapti. Demak, shunaqangi ko'p qavatli xonadonlarda kanalizatsiya bilan oshxonani nima? Nima? Hojatxona bilan oshxonangizni kanalizatsiyasini bitta qilib olsangiz, buni zarari yo'q ekan. Lekin hovli uyda yashaymiz, sharoitimiz bemalol, yerlarimiz bemalol, o'zimizni qo'limizda, to'g'rimi? Xolasiga buzamiz, xolasiga quramiz. Buna holatda bo'lsa, taqvo yuzasidan hojatxonanikini alohida qilasiz. Oshxonanikini alohida qilasiz. Xo'p.